bismillah alhamdulillah ala rasulillah er ayoliga ota onamni xizmatini qilasan uni qilasan buni qilasan desa shu buyruqlar vojib bo'ladimi deb debdilar agar ayolni ustiga shariat vojib qilgan buyruqlar bo'lsa bu shundoq ham vojib tushunarlik lekin agar ayolni ustiga shariat vojib qilmagan huquqlar bo'lsa mana bu ota onamni xizmatini qilasan uni qilasan buni qilasan degan shartlar bo'lsa mana endi ma'ruf bilan bu ayolga <laughs> vojib bo'ladi ma'ruf bilan degani insof bilan va urf odatga qarab va ayol <laughs> kishini toqati qudratiga qarab ayol <laughs> kishini toqati qudrati bo'lgan masalalarda va bu buyruq erkakning bu buyrug'i otamga onamga qaraysan degan narsa uning dindagi boshqa farz buyruqlaridan chalg'itmagan holdagina dindagi boshqa buyruqlardan ortib keyin bunga itoat qilsa ana shundagina bo'ladi lekin agar dindagi buyruqlarga ham nuqson yo'l qo'yib endi erim buyurgan ekan deb otasiga qarashim kerak ekan onasiga qarashim kerak ekan desa hatto namozlarda ham shuning uchun e'tiborsiz bo'lsa ana bu holatda deyiladi ollohni haqqi to'lanishga haqlidir birinchi o'rinda ollohni haqqini to'lash kerak erkak ham bu xotinni qul qilmaslik kerak ya'ni siz xotiningizni bo'yniga vojib bo'lmagan narsani unga vojib qilmasligingiz kerak chunki insonga o'zi ofiyatda bo'lib turgan holatida bo'yniga bir narsani vojib qilish uni shunaqa qilib mashaqqatga solish eng katta gunohlardan rasululloh sollallohu alayhi vassallam hadisda aytganlaridek eng In insonlarning yomoni shuki gunohi kattasi shulardan biri shuki o'zi bir vojib bo'lmagan bir narsa haqida so'raydida shuni odamga vojib qilib o'tiradi shu hadisda ishora qilyaptiki demak o'zi vojib bo'lmagan narsani odamga vojib qilib o'tirish odamni ustiga mashaqqat yuklash mana bu narsa katta bir gunoh er ya'ni meni huquqim bor ekan aytganimni ki qildirishim kerak ekan deb xotinga uni yuklaolmaydi erga yuz foiz huquq berib qo'yilmagan aytganingni qilasan deb balki erga urf bilan hukm qilishga huquq berilgan urf odatga ko'ra shariatga ko'ra va bu urf odat ham shariatga teskari bo'lmasa shariatga teskari bo'lsa erkak kishi faqat shariat buyurgan joylarda masalalardagina xotiniga shuni buyurishga haqqi bo'ladi boshqa narsada buyurishga haqqi bo'lmaydi allohu alam